Gaz ta'minoti tomonidan hududlarda avtomatlashtirilgan mahalla iste'mol nazorati hisob balansining joriy etilayotganligi tabiiy gazning tejalishi hamda yo'qotishlarning oldini olishga xizmat qilmoqda. Bugun viloyatning hududlarida ushbu loyiha doirasida keng ko'lamli islohotlar olib borilyapti. Navbatdagi lavhamiz Qorovulbozor tumanidan tayyorlangan. Avtomatlashtirilgan mahalla iste'mol nazorati hisob balansi tizimi viloyatning Qorovulbozor tumanida ham joriy etildi. Tumanning Imom Buxoriy mahallasida bu bilan bog'liq amaliy ishlar namunali tashkil etildi. Hudud bugun yanada zamonaviy ko'rinishga ega bo'ldi. Mahallada 285 nafar aholi istiqomat qiladi. Ikkita ulgurji iste'molchilari faoliyat olib boradi. Tizimni joriy etish ishlari davomida mahallaning kirish qismiga elektron gaz hisoblash uskunasi o'rnatildi. 4 kilometrga yaqin gaz quvuri estetik jihatdan tartibga keltirildi, bo'yoqlandi. 285 ta xonadon 3 bosqichli tizimdan 2 bosqichli tizimga o'tkazildi. Qorovulbozor tumanida 5321 ta aholi iste'molchilari bo'lib, 118 ta ulgurji iste'molchilar bor. Shundan hozirgi kunda 7 ta mahallamiz bor. 7 ta mahallamiz ham to'liq 100% tabiiy gazdan foydalanib kelmoqda. Biz hozirgi kunda zamonaviy raqamlashtirishga o'tganligimiz sababli hozirgi kunda biz Imom Buxoriy mahallasidan energiya balansini tahlil qilish maqsadida Imom Buxoriy mahallasida 3 ta ko'chasini biz tanlab olganmiz. Bir tizimda boradigan gaz quvur montaj ishlarini olib borib, aholi bilan olinadigan gazni tahlil qilish maqsadida, balansini chiqarish maqsadida ulanish nuqtasiga zamonaviy gaz o'lchagich o'rnatganmiz. Mahallada istiqomat qiluvchi iste'molchi bugun bu kabi sharoitlardan minnatdor, chunki tabiiy gaz bir me'yorda yetkazib berilmoqda. Energiya tejovchi uskunalarning o'rnatilganligi hisobidan gaz ta'minotining iqtisod qilinayotganligi qulaylik va imkoniyat bo'ldi. Mahallaning qaysi bir iste'molchisi bilan suhbatlashmang, hudud aholisi uchun sharoitlarning yaxshilanayotganligi, ayniqsa mavsumda ham tabiiy gaz bilan bog'liq muammolarning yo'qligi haqida gapiradi. Gaz ta'minoti xodimlari aholimiz bilan mahalla bilan hamkorlikda ish olib boradilar. Aholimizni gaz bilan bog'liq bo'lgan muammolarni mahalla yetiligi a'zolari bilan xonadonma-xonadon, uyma-uy yurib, joyda borib muammolariga yechim topib beradilar. Bundan xalqimiz ham, mahalla yetiligi ham Qorovulbozor tumani gaz ta'minotidan minnatdor. Mana shu yaqinda qish mavsumida xonadonlarimizda uzilishsiz gaz ta'minoti yetkazib berildi. Men Imom Buxoriy mahallasida ko'cha vakili sifatida faoliyat ko'rsataman. Butun mahallamizdagi barcha ko'chalarda gaz ta'minoti aholi tabiiy gaz bilan ta'minlangan. Gazda muammolar yo'q. Albatta, ba'zan bir kamchiliklar bo'ladi. Buni ham aytib o'tish kerak. Mana gaz quvurlariga muammo chiqqan paytda gaz to'xtatiladi. Lekin albatta ovqat pishirish paytiga u yana qaytadan yo'lga qo'yiladi. Oldindan albatta mahalla tomonidan ogohlantirish beriladi. Xalq uchun bu qilingan bir yaxshi g'amxo'rlik desam ham bo'ladi. Aholiga qulaylikning mavjudligi nafaqat tizim xodimlari, balki mahalla ahli uchun ham ijobiy samara beradi. Bugun energiya resurslarini tejash, ulardan o'rinli foydalanish dolzarb vazifalardan biridir. Joylarda aynan Parkent tajribasining joriy etilayotganligi gaz ta'minotini tejash bilan bog'liq boshqa bir qator muammolarning bartaraf etilishi uchun ham asosdir. Ta'kidlab o'tamiz, bugunga qadar tizim doirasida viloyat bo'yicha 55 kilometrdan ortiq gaz quvurlari estetik jihatdan tartibga keltirildi. 6 kilometrga yaqin yer osti gaz quvurlarining holati tekshirildi. 30 ta gaz maromlash qurilmasi demontaj qilindi. Buning natijasida tabiiy gaz ta'minoti 3 bosqichli tizimdan 2 bosqichli tizimga o'tkazildi. Jarayonlar so'ngida gaz quvurlari, gaz maromlash qurilmalari bo'yoqlandi. Har bir iste'molchining iste'mol madaniyatini shakllantirish maqsadida esa tushuntirishlar olib borildi.